Dasturimiz davom etadi. Yo'lning qatnov qismida piyodalar o'tish joyida harakatlanayotganda telefondan foydalanayotgan, audio materiallarni eshitayotgan va boshqa e'tiborni chalg'itadigan elektron vositalardan foydalanayotgan hamyurtlarimizni ko'p uchratamiz. Ammo ko'pchilik bilmaydiki, yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik ma'muriy javobgarlikka sabab bo'ladi. Kuni kecha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan poytaxt ko'chalarida o'tkazilgan diqqat piyoda profilaktik tadbir davomida shu to'g'risida tushunchalar berildi. Piyodalar bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni oldin olish maqsadida reyd tadbiri o'tkazildi. Unda piyodalar o'tish yo'ligidan o'tayotgan vaqtda telefon hamda quloqchinlardan foydalangan va skuter, velosiped, samokatlar boshqarib o'tganlar jarimaga tortildi. Xizmatimiz davomida piyodalar yo'lagidan shu skuterni ichib o'tayotgan fuqaro to'xtatildi. Fuqarodan o'zini tanishtirish so'ralganda, ismlari Ibrohim ekan, 15 yoshda, voyaga yetmagan shaxs. Vaholanki, ushbu transport vositalarini 16 yoshga to'lgan shaxslar boshqarish huquqiga ega. Ushbu hozir huquqbuzarliklari bo'yicha hozir qonuniy vakillari bilan bog'lanib, hududiy profilaktik inspektorga topshiriladi. Qatnov qismidan kesib o'tayotgan yo'lda piyodalar yo'lkasida qanaqa harakatlanish kerak WhatsApp bilan? To'g'ri? Ha? To'g'ri harakatlanish kerak. Yetaklab o'tishingiz kerak, to'g'rimi? Ha? Siz minib o'tyapsiz. Yana oxirgacha kelmasdan naraqa qarama-qarshi harakatlanib ketyapsiz. Hech kim o'rgatmaganmi qanaqa qilib yurishni? Bari bosh qaytarmaysiz. Yoqqa yurasiz. Reyd tadbiri davomida qoidalarga amal qilmay javobgarlikdan qochish uchun turli bahonalar qilgan piyodalar ham uchradi. Bobur aka, qoida buzyapsiz-ku. Sizni qoida buzarligingiz bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Eng kam ish haqini 3dan 1 barobar miqdorda jarima to'lab qo'yasiz. Qanaqa qoida buzarlik? Yo'lni kesib o'tayotgan vaziyatda telefondan foydalanganingiz uchun. E'tirozlaringiz bo'lsa, yuqori turuvchi organlarga murojaat qilish huquqiga egasiz. Qanaqa qoida borligini bilmaganman. Ha? Buning qoida borligini bilmayman. Eshitmaganman hech kimdan. Xabaringiz yo'qmi? Yo'q, umuman. Yo'q. Buni bilmaslik qoida buzarligidan ozod etmaydi javobgarlikdan. Buni qizilda yashilda o'tdingiz. Siz yashil, men sizni qizilda o'tdingiz madam, telefondan foydalanib o'tayapsizmi? Mumkin emas. Yo'l harakati qoidasini 19-bandi. Piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarida faqatgina haydovchilarni aybdor deya olmaymiz. Afsuski, bunday holatlarda yo'l qoidalariga amal qilmay, o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, mana shunday holatda harakatlanayotgan piyodalar ham bor. Bunday reyd tadbirini o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olishdan iboratdir. Davudxon G'ulomjonov, Husniddin Sayfullayev, Muhammad Ali Mamajonov, Ovoza informatsion dastur uchun Toshkent.